Masalan, shu fikrlarni ba'zilarini hatto ahamiyat bermaymiz, ba'zilarini qilamiz. Shunda masalan bir qanaqadir hojatimiz paydo bo'lganda, shu hojatni qondirish bo'yicha bir qandaydir fikrlik kelib qolishi material, ya'ni axborot yig'adi va shularni masalan qandaydir uyg'unlashtirib uni bir qandaydir bir biznes modelga olib boradi. Mana shu tadbirkorlik. Endi bunda olib qarasangiz, har bir fikrdan chiqadigan tadbirkorlik ehtimoli kichkina deb qarasangiz ham, ya'ni kunida shuncha fikr qiladigan bo'lsa, u ehtimol oshib boraveradi. Shuning uchun ana endi bu uchun albatta nafaqat masalan ichki, balki tashqi muhit ham juda ham katta rol o'ynaydi. Masalan, aytaylik, Sovet Ittifoqi paytida tadbirkorlik bir jinoyatdek narsa edi. Ya'ni faqat iqtisodiy anaqalarni, boshqalarni nima deydi, davlat belgilab berardi. Masalan, boshqa odamlar o'sha davlat belgilagan iqtisodiy modelda o'z joyini topib ishlashi kerak edi. Endi men o'ylayman, unda ham tadbirkorlar bo'lgan, lekin u narsa rag'batlantirmasdi. Albatta, bu narsa tadbirkorlikni futur yetkazadi, ya'ni odamlar menga kerakmi shu narsa deb boshqa qilib. Ya'ni muhit tadbirkorlikka rag'bat uyg'otsa, u yerda tadbirkorlik balandroq bo'ladi albatta. Muhit tadbirkorlikka qandaydir qarama-qarshi bo'lib tursa, unda tadbirkorlar ham shunaqa fikrga kelganlar ham ko'p, masalan, jur'at qila olmasligi mumkin. Men o'ylaymanki, mana shu tadbirkorlik muhiti yaratilishi va rivojlanishida oxirgi masalan 3 yilda bo'layotgan islohotlar katta ahamiyatga ega. Shuning uchun ham masalan men o'ylaymanki, hozirgi universitetimiz juda o'z vaqtida ro'yobga kelyapti. Biz juda ham katta umid bilan ham uni kelajagiga qarayapmiz va tadbirkorlikning kelajagiga qarayapmiz. Men o'ylaymanki, mana masalan tadbirkorlik berilayotgan ahamiyat orqali masalan hozirgi yoshlar orasida tadbirkorlar masalan hatto masalan aytaylik bizani avloddan ko'ra ancha ko'p bo'lishi kerak. Va yana bir narsani aytaman, tadbirkorlik kuchli bo'lgan joydachi jamiyatni boshqa sohadagi rivojlanishlari ham kuchayadi. Masalan madaniyat, san'at, masalan ko'p biz uchun masalan ijtimoiy qandaydir anaqa sharoitlar yaxshilanadi, iqtisod yaxshilansa. Iqtisod yaxshilanishini asosiy omili tadbirkorlik. Agar tadbirkorlar erkin kim bo'lsa, ya'ni qandaydir nima deydi, jamiyat tomonidan qo'llab-quvvatlanib, hukumat tomonidan qo'llab-quvvatlanib, masalan, ularni nima deydi, o'z bizneslarini rivojlantirishsa, albatta bu orqali jamiyat ham rivojlanadi. Masalan, bu to'g'risida men ko'p marta tarixga qarayman. Masalan, biz o'sha aytaylik, tariximizda bo'lgan 6 asrlarni o'ylasak, o'sha juda katta masalan bu yerda olim ulamolar chiqqan paytlarni o'ylasak, mana arxitektura, san'at, sheriyat, masalan, din ilmlari rivojlangan paytni o'ylasak, o'sha payt mana shu bizning hududlarda tadbirkorlik ham juda yuqori rivojlangan payt bo'lardi. O'sha payt biz Buyuk Ipak yo'lini qoq markazida edik. Hamma madaniyatlar, millatlar shu yerda kelib bir-birimdan uchrashardi. Shu narsa tadbirkorlik orqali, ya'ni karavonlar kelardi, mahsulotlar kelardi, yangi turdagi mahsulotlar kelardi. Bu narsani bizni masalan o'sha ajdodlarimiz boshqalardan ko'ra birinchi o'rganardi. Uni ishlab chiqarishni masalan garchi masalan shoydan qog'oz qilish aytaylik anaqasi vatani Xitoy bo'lsa ham Xitoyda juda nima deydi yopiq holatda saqlangan. Shunda masalan qandaydir asrlarni olib kelib ulardan o'rganib bilasman, Samarqandda juda katta o'sha payt Samarqand butun ipak yo'li joylariga ya'ni o'sha shoydan qilinadigan qog'oz undan oldin teri u bulaga yoziladi. Shu narsa tarqatilgan. Bu bitta tigi misol. Men aytamanki, innovatsiya, o'sha paytdagi revolyutsion mahsulotlar, masalan, hammasi shu orqali bo'lgan. Lekin shu narsadan mana aytaylik, navigatsiya kerak bo'lgan karvonlarga. Ya'ni karvonlar adashmasligi kerak. Mana shundan masalan munajjimlik ilmi bu yerda rivojlangan.
masalan o'zidan o'zi bu yulduz qanaqa yurarkin emas, avvalambor qandaydir iqtisodiy bu narsaga buyurtma bo'lishi kerakda, u buyurtmani bajarish uchun. Masalan, mana juda katta matematik olimlar bo'lgan bu yerda, masalan endi Al-Xorizmiy, Beruniy va hokazo. Tijorat ilmi, masalan qanday aniq qilish, masalan uzunlik, o'lchamlar, vazn va hokazo va hokazo, hisob kitoblar, boshqa narsa, bu narsa ham tijoratni bir qandaydir nima deydi, tadbiqi jihatda qilgan. Yani. Endi men shunday ishonaman shu narsaga. Shuncha o'ylaymanki, iqtisodiyot rivojlangan joyda boshqa sohalar ham rivojlanadi. Iqtisod rivojlanishini asosiy motorini ayni tadbirkorlar o'z zimmasiga oladi. Shu motori bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun bizga yaratayotgan tadbirkorlik universiteti vatanimiz uchun yuqori malakali, bilimli. Chunki masalan iqtisodiyot ham biznes ham masalan ja oldingi zamonda kelmas. Hozir biznes qilaman degan odamga haqiqatan bir olimdek ilm kerak. Rahmat kattakon. Demak, fikrlarimizdan tadbirkor inson yangilikni istaydigan, yangilikka chanqoq inson bo'ladi degan bir fikrga ham kelsak bo'ladi. Shu oxirgi 3 oy O'zbekistonda mana biznes sohasida faoliyat yuritayotganlar uchun qanaqadir sinov amaliyot natijasi ham bo'ldi deb o'ylayman. Endi ko'ramiz, mana sizning sohangizda Korzinka brendi deymizmi? Inqiroz paytida karantin talablarini birinchi joriy qilgan muassasalardan bo'ldi-da. O'sha masofa saqlagan holatda xarid qilish jarayoni, dezinfeksiya shu tunnellari bo'ladimi yoki anjomlari bo'ladimi? Umuman bunga tez joriy qilishga qanaqa siri bor, ya'ni top menejerlar shunchalik tez ishladimi? Chunki baribir bilamiz, bitta maskan emas, bir qator Toshkentda joylashgan maskanlar bor. Viloyatda hammasi birdan o'tdi-da, agar anaqa bo'lsa. Shu haqda bir aytib o'tsangiz, keyin mana inqiroz mavzusiga kirib borardik shu orqali. Avvalambor bu inqiroz nafaqat tadbirkorlar uchun, butun aytaylik, butun aholi uchun juda ham katta bir sinov bo'ldi. Bu yerda masalan siz men faqat hali Korzinka rahbari sifatida anaqos, lekin bizani bizneslar bir necha sohalarda bor edi. Ya'ni bu kiyim kechak sotish, masalan biz yaqinda bir fast food qilarini tarmoqlarini boshladik. Five degan. Demak, men aytmoqchiman, mana shu payt masalan o'shanda karantin talablari bo'yicha korxonalar yopilganda, masalan hali umumiy ovqatlanishdagi bizani bizneslar ham etilik kiyim kechakdagi bizneslar ham yopildi. Ya'ni shu payt iqtisodga kelgan iqtisodda vujudga kelgan vaziyat shunaqa bo'ldiki, ba'zi korxonalar mutlaqo yopilishiga to'g'ri keldi. Hali o'sha karantin haligi eng jiddiy haligi choralar ko'rilayotgan paytda ba'zi korxonalar bilamiz qandaydir vaqtlarda faqat ishlashi mumkin bo'ldi. Ba'zi korxonalar esa masalan shu jumladan Korzinka, ya'ni aholiga oziq-ovqat sotish, bu juda ham dolzarb mavzu bo'ldi o'sha paytlar. Ularni masalan amaliyoti o'zgarmadi, ya'ni ularni amal qilishi etildi va lekin yangi talablar paydo bo'ldi. Lekin men o'ylaymanki, bergan savolingizga javoban qanday qilib biz masalan o'sha hozir 54 ta do'konimiz bo'lsa, 54 do'konda shunaqa tezlikda yangi sharoitga demak moslashdik desa, endi sharoit o'zgarayotganda moslashish ham bu tadbirkorlikning eng bir katta aytaylik juda ham muhim omillaridan bittasi. Tadbirkorlar o'zi shunaqa hali sharoitga moslashadi, lekin bu yerda hamma narsa shu biz aqlimizdan chiqqan, o'zimizdan o'ylab topdik deb gapirish noto'g'ri bo'lardi. Bir narsada bizaga yaxshi bir imkoniyat bo'ldiki, bizda bu choralar kirishdan oldin bu kasallik masalan o'sha Xitoyda tarqadi, keyin Yevropa, Italiyada tarqadi, Amerika Qo'shma Shtatlarida boshlandi, hatto qo'shni mamlakatlarda masalan Rossiya, Qozog'istonda bizdan oldin bo'ldi. Shunda shu narsa rivojlanib kelayotganda biz endi shu sharoit, yangi masalan shu epidemiya holati rivojlanib kelayotganda, men nazarimda 12-mi martda xalqaro sog'liq saqlash tashkiloti
pandemiya ahvolini e'lon qildi butun dunyo bo'yicha. Ya'ni albatta biz o'rganib kelyotdik. Material yig'ib boshqa. Masalan, kirvurishdagi qo'lni sanitizerlar bor, qo'lni dezinfeksiya qilish anaqalarini uskunalarini bizda epidemiya karantin e'lon qilishdan oldin qo'yuvdik. Men o'shanda shu narsa haqiqatdan jiddiy kelyotganda boshqada ko'rib aytdikki, yo bu narsa zarar qilmaydi. Men yana bir narsa aytaman, bu narsa masalan ertaga karantin olinib, epidemiya o'tgandan keyin ham olib tashlanmaydi. Bu yana bu endi yangi madaniyatni bir anaqalari nima deydi? Shu yangi madaniyatni bir qandaydir belgilar bo'lib qoladi bu narsalar. Lekin o'shanda keyin bizga oson bo'ldiki, ya'ni bizga andoza oladigan imkoniyatlar paydo bo'ldi. Voy Gollandiyada bundoq qilishibdi. Boshqa biz masalan top management o'tirib shu qanday choralar ko'rishni qilganimizda shuni tez qildik va ko'p jihatda masalan ko'p chora tadbirlarimizda masalan ya'ni aytaylik hali hukumat maxsus komissiyadan talab chiqishidan oldin ham tadbiq qilib olingan edi. Shu narsa masalan bilmadim masalan biz jamoa uchun juda ham katta anaqa o'zimizni bir qanaqadir ham mamnunlik bag'ish qiladigan narsa bo'ldi. Endi bugungi kunda ham masalan juda ham shu narsalarga jiddiy qaralyapti. Haqiqatdan hozir masalan garchi karantin choralari biroz yumshatilib borilayotgan bo'lsa-da, epidemiya o'tdi degan gap emas. Men masalan shu aytaylik minbardan turib mana hozir bizlarni kuzatib borayotgan yoshlarimizga aytaman, o'zingizlarni asraylar. Haqiqatdan hamma o'zini ehtiyot choralarini puxta ko'rib yurish kerak. Men o'ylaymanki, agar intizom bo'lsa, masalan, o'sha choralarni har bir odam o'zini intizom qila olsa, shunda o'ylaymanki, bu kasallikdan o'zimizni ham saqlaymiz, yaqinlarimizni ham saqlaymiz. Masalan, bugungi kunda ham marketlarimizga kelsa, masalan, haligidagi maskasi bo'lmasa kirgizmaymiz. Mana bor shunaqa narsa, masalan, tadbirkorlikda mijoz doim haq, xaridor har. Lekin masalan, o'sha yoki masalan, haligi ko'pida masalan, dahaniga chirib olib yurishibdi maskalarni, ularga masalan tanbeh berishga to'g'ri kelyapti. Masalan, oldin hech bir ali xaridorga tanbeh berish, masalan, bizani aytaylik, har holda Korzinkani madaniyatda bo'lmaganmisa, hozir shu narsalarga ko'ramiz nimaga? Chunki bu nafaqat bu mijoz, bu mijozdan boshqa mijozlarni ham himoya qilish bizani mas'uliyat deb bilyapmiz. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu yoqda bir qanaqadir ham shu sal bizda shu narsani keyinroq paydo bo'lgani bizga qandaydir yaxshi tayyorlanib olish imkoniyatini berdi. Nafaqat bunda, hatto mahsulotlarda ham biz masalan chet elda masalan yaqinroq Qozog'istonda bir haftacha oldin boshlandi bizdan. Masalan juda ham anaqa kuzatdik e'tibor bilan nima bo'yotganini u yerdagi masalan marketlar tarmoqlarida tanishlarimiz bor. Ular bilan gaplashib turdik, nima bo'yapti sizlarda, nima qilyapsizlar, qanday chora ko'ryapsizlar deb. Ular qilgan xatolarni qilmaslikka harakat qildik. Ular qilgan aytaylik yaxshi ilg'or qadamlar bo'lsa, ularni ya'ni o'shan nima deydi? O'zlashtirish, anaqa ishlatishga, tatbiq etishga harakat qildik. Rahmat kattakon. Mana bu uchrashuv ham Navoiy viloyatining bir yoshlarining tashabbusi bo'ldi. Agar qarshi bo'lmasangiz, yoshlarimizda ham juda ko'p savollar bo'lsa kerak shu sohaga oid. Agar texnik xodimlardan iltimos qilsa, Zoomda savollar bo'lsa, Jamshid, eshityapsizmi bizani? Dan beri sizni video roliklaringizni mana shu xalqqa yoshlarimizga berayotgan bir maslahatlaringizni juda ko'rib boraman.
Shuning uchun rahmat aytmoqchiman sizga. Savolim shundan iborat ediki, ko'pincha yoshlarimiz bizaga kredit olish masalasi bo'yicha murojaat qilishdi, biz ularga yordam beramiz. Ba'zida biznes loyihalari to'liq yoshlarimiz tomonidan o'rganib chiqilmaganda shu biznesda qiyinchiliklari yuzaga keladi. Masalan, biznes bu tadbirkorlik degani bu kabinetda o'tirib ishlash yoki kompyuterda o'tirib ishlash emas, bu juda ham bir og'irliklari, qiyinchiliklari bor. Shu paytda ayrim yoshlarimiz o'zini bizneslarini to'xtatib qo'yishadi. Shu savolim shunday ediki, mana hozirgi kunda mana ko'pincha yoshlar azmora qatishdi. Shunaga bir sizni maslahatingiz bilan shu og'ir kunlarda qiyinchiliklardan chiqib ketishda qanday bir motivatsiya beriladigan bir maslahatlaringizni bersangiz. Rahmat. Men shu nima deydi, yoshlarimizni masalan aytardimki, mana Facebook sahifamda va Telegram kanalimda bu masalalarga juda ham ko'p to'xtalib o'tyapman. Men ayniqsa hozir inqiroz paytida o'zim ham masalan inqirozlarni masalan biz tadbirkorligimizda juda ko'p o'tkazganmiz. Boshimizdan gapiradigan u 2016-yil islomiyga ko'proq tarcha paytda nima deydi faoliyat ko'rsatgan tadbirkorlarimiz biladi 98-yil yili juda katta kriz endi ya'ni bu aytaylik uzoq sharqda boshlangandi Malayziya, Koreyada boshqa keyin Rossiyaga o'tib, Rossiyada default bo'ldi. Keyin bizga buni juda tar bo'lgan. Endi agar endi ketdi bo'ldi 2008 yilda mana endi buni masalan yoshlar ham masalan o'rganib anaqishi mumkin. Amerikada boshlangan hali ipoteka krizisi masalan agar masalan nima qilishni bilmasa doim mulohaza qilib o'sha rejalar tuzib bir reja qilib ko'radi u rejasini amalga oshirganda qiyinchiligi duch kelsa o'sha rejasini sal o'zgartiradi ya'ni tadbirkor so'zi ya'ni bir o'sha narsani tadbirini topadida endi shuning uchun men aytaman lekin bu narsani juda ham
bo'lsa, etilik bir bo'ron bo'lganda, masalan, haligi daraxtga mahkam ushlab olgan barglar qoladi, lekin o'sha barglarga imkoniyatlar keyin bo'rondan keyin haligi etilik atrofi bo'mbo'sh bo'lib, haligi kengayish, rivojlanishga eng katta imkoniyat bo'ladi. O'shaning uchun men aytaman shu tadbirkorlarimizga haligi qotgan ishlarga o'sha daraxt shoxiga qattiq tish tirno ikkala qo'l bilan tirishqoqlik bilan mahkam ushlash kerak. O'zini haligi qo'yib yuborish kerak emas. Bo'lmasa ekan deb yuborish kerak emas. Mana shu haqiqatdan o'sha ko'p joyda ko'rganimda masalan, bo'lmasa ekan deb tashaganlarcha haligi 40 ga chidab 41 ga chidolmagan bo'ladi-da. Shuncha chidaldimi? Oxirgacha aniq qilish kerak. Lekin juda ham bu payt tadqiqot payti. Qandoq qilsam ekan? Qandoq qilsam? Masalan, men o'ylaymanki, men endi men ko'p deyman, mana shu mana asarni o'qiganmiz, masalan, Graf Monte Cristo, masalan, haligi aniq odamzotni xayoli o'sha Graf Monte Cristo if qalasidan qochganda o'tdan hech kim qocha olmaydigan joy. Ya'ni men aytmoqchimanki, odamzotning idroki, fikri, ongi har bir narsaga chora topadi deb ishonaman. Faqat o'sha odamzot masalan, kechki kunduz erinmasdan shu narsani yechimini o'ylab yurish kerak. Agar masalan o'tirib bir yechimni topdi, ishlatdi, tatbiq qildi, o'xshamayapti. Ikkinchi yechim izlanishdan charchamasa, mehnatdan charchamasa va ichida o'sha tirishqoqlik bo'lsa, ma'lum bu krizis u bundan yomon krizislardan ham endi odamzod o'tgan. Hamma mana jahon urushlaridan odamzod o'tgan, ocharchilikdan odamzod o'tgan. Masalan, bunda agar dunyo miqyosida gapiradigan bo'lsak, o'sha paytdan chiqqandan keyin bilsangiz, doim katta rivojlanish bo'lgan. Ya'ni inqirozlardan keyin. Lekin rivojlanish mana shu inqirozni nima qiladi? Bir eleydaga qilib haligi haqiqatdan nima deydi, buyuk insonlarni, buyuk tadbirkorlarni ro'yobga chiqaradi. Ana shu men ishonaman yoshlarimizdan ichida shunaqalar bor. Shuning uchun yana qaytaraman, bu hech qachon o'ksinish haligi haligi o'zini ruhiyatini qo'yish tadbirkor uchunmas. O'zga ajoyib. Jamaka ovozni yoqasman. Oldimizga turgan juda YouTube'larni ham aktivlaymiz. Eshitdik, men o'ylayman, mana shu ishlarimiz hayotida, yosh tadbirkorlar hayotida mana shunaqa bir muvaffaqiyatga erishgan, qiyinchiliklarni bosqichma-bosqich bosib o'tgan tadbirkorlar bilan ko'proq bevosita mana hozir pandemiya sharoitida onlayn muloqotlar bo'lyapti. Ko'p muloqot qiladigan bo'lsangiz, men o'ylayman, yosh tadbirkorlarimizdan o'zlariga tegishli xulosalar chiqib, keyingi faoliyati davomida xatolarga yo'l qo'ymaydi deb o'ylayman. Mana pandemiya davrida o'zlar to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, mana onlayn xizmatlarni yo'lga qo'yilganligi ham bizlar uchun yangilik bo'ldi, O'zbekiston uchun, butun dunyoda rivojlangan bu soha. Sizni ham birinchi faoliyatingizni boshlaganingiz bilamiz, mana shu dastavka xizmatini yo'lga qo'yish maqsadi borligini. Lekin mana bugun pandemiya davrida mana shu yo'naqa bir imkoniyat yaratildi. Sizlarga mana dastavka xizmat
shirkatlar O'zbekistonda ham faqat poytaxtda balki viloyatlarda ham ko'proq hamkorlar mana markaziy kengash bilan yoki yana ko'plab bilan ko'plab loyihalarimiz onlayn tadbirlarimiz o'tkazilyapti. Xuddi shunday mana bugun mehribon yurak aksiyasida biz 11 nafar o'sha kasallik yurak paroziga chalingan yosh bolachalarimizni ham mana shu 30-iyun yoshlar kuni va yoshlar oyligi doirasida bepul operatsiya qilib o'sha kambag'al oila farzandlari, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan bolachalarni ham operatsiya jarayonlarini o'tkazib, viloyat hokimi bilan ertalab mana kuzatdik uylariga. Xuddi shunday mana ikkinchi hozir mana tadbirimiz onlayn tarzda o'tganligi va o'ylayman yoshlar oyligi doirasida ham ko'plab tadbirlarni yuqori saviyada mana yoshlarimiz bugun uyda kanikul davrida yoki o'qishga tayyorgarlik ko'ryapti, vaqtini mazmunli o'tkazish deb tavsiya qilyapmiz, lekin bunga sharoit ham yaratib berishimiz kerak. Mana shunaqa onlayn muloqotlar ko'proq bo'ladigan bo'lsa, ular o'zlarining quyidagi bo'lgan tavsiyalarni, fikrlarni oladi deb o'ylayman. Eng avvalo yana bir marta mana Zafar aka sizga mana shu qatnashib o'zingizni fikrlaringizni vaqtingizni ayamasdan ishtirok etayotganingiz uchun katta minnatdorchilik bildiramiz. Undan tashqari markaziy kengash qo'llab quvvatlab yordam bergan uchun butun jamoasiga, rahbariyatga Navoiy viloyati yoshlar nomidan o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib, yoshlar kuni bayrami va barcha mamlakatimiz yoshlariga muborak bo'lsin deb qolaman. Rahmat. Rahmat. Rahmat Kattakon. Rahmat. Rahmat Kattakon. Hozir bizni Zoom так konferensiyamizga markaziy kengash o'rinbosari Farhod Jonish ham ulangan ekanlar. Agar xodimlardan iltimos qilamiz. Farhod aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Mirjalol, assalomu alaykum Zafar Kamilovich. Yoshlar ittifoqiga xush kelibsiz. Har doimgidek mazmunli suhbatingiz, fikrlaringiz va Navoiy yoshlarini, qolaversa O'zbekiston yoshlarini navbatdagi chaqiriqiga xo'p deb kelganingiz uchun katta rahmat. Endi Zafar Hoshimov deganda bizni nafaqat muvaffaqiyatli tadbirkori, balki o'sha muvaffaqiyatini doimiy ravishda tajribasini bo'lishga tayyor bizani kam sonli tadbirkorlarimizdan birini ko'ramiz. Nima uchun? Men juda ko'p tadbirkorlarimiz muvaffaqiyatga erishadi, lekin ko'pincha ular omma oldida gapirishga yoki omma oldida o'zlarining tajribasini bo'lishishga biroz tortinishadi, lekin bu juda ham muhim, chunki ayniqsa yoshlarimiz uchun ana aynan shu biznesga erishilayotgan muvaffaqiyat, uni qiyinchiliklari, xatoliklari katta deylik endi mana respublika miqyosida buni korzinkani o'zi 54 tarmoq desak, bu endi kichkina raqamda emasdi Zafar aka. Shuning uchun mana shu yo'lda qilingan yaxshi harakatlar bilan birga xatoliklar ham juda ham ko'p bo'lgan. Ana shularni har safar mana biz kirsagan yoki umuman internet juda ko'p suhbatlar, juda ko'p ular bir-birini takrorlamasligi bilan qiziq. Shuning uchun sizga katta rahmat. Endi bugungi to'g'risi uchrashuvimiz bu bevosita yoshlar bilan uchrashuv bo'lganligi uchun biz ko'proq mana shu yoshlarni o'ziga yuzlansak-da, Navoiydan aksariyat yani yoshlarimiz Navoiydan bizni kuzatib borishyapti va nafaqat Navoiydan balki O'zbekistonning boshqa hududlaridan ham yoshlarimiz bizni kuzatishda davom etyapti. Shuning uchun Mirjalol aka Zafar aka qarshi bo'lmasalar shu savollarni bevosita yoshlarimizni o'zlari ham berishsa, chunki bu ular uchun juda ham muhim, chunki har doim ham Zafar Hoshimovga to'g'ridan to'g'ri savol berish imkoniyati bo'lavermaydi. Shuning uchun shu eng qiziq savollarni yoki bir-birini takrorlamaydigan savollarni berishlarini iltimos qilardik-da, o'sha birin-ketin yoshlarni o'zi, ishtirokchilarimizni o'zi ham savol berishsa. Endi mani bir o'zimni savolim bor edi, Zafar bir qismini aytib ham ketdilar. Men mana bu universitet yoki bu umuman biznes diversifikatsiyasi har bir tadbirkor uchun juda ham muhim. Lekin menimcha bugungi kundagi Zafar aka sizni
universitet haqida gapirganingizda, o'sha Tim universitet haqida gapirganingizda juda ham bir to'lqinlanib gapiryapsiz. O'zi umuman ta'limga Korzinka o'zi tarmog'ini ham alohida o'quv bir dasturi bilan o'zini xodimlarini doimiy o'qitish dasturi haqida biz eshitgandik. Ta'limga e'tibor bu bugun yoki kecha, undan oldin boshlanmagan, oldindan tayyorgarlik bor va bugungi kunda sizni barcha o'sha biznes yo'nalishlaringiz ichida bu universitet alohida o'rin tutayotgan bo'lsa, ajabmaski, nima o'zi sizni undadiki, aynan mutlaqo mana boshqa bir sohadan boshqa sohaga kelishga va nima uchun bu universitet siz uchun va sizni hamkorlaringiz uchun bugun juda ham rahmat qilaman Farhonga, yaxshimiz. Demak, men o'zi aytaman, avvalambor mana shu tadbirkor diversifikatsiya qilishiga doim ehtiyotlik bilan qarash kerak. Masalan, hali biznes paytida qiladigan xatolardan bittasi shundaki, hali bir ishda ishim o'xshasa, qolgan hammasida o'xshaydi deb boshqasiga ham urinib ketamiz-da. Shunda qandaydir anaqalab bo'lib qoladi sohalarni boshqa o'sha sohani ilmiy yetmaslik bo'yicha. Masalan, men ko'pchilik uni ham qilaman deydigan masalan so'rasa, men aytaman, yo'q, bitta ishni uddasidan chiqing, birdaniga ko'p narsaga urinib ko'rmang deb. Endi ta'lim sohasiga kelgan bo'lsak, masalan, bu universitetda, masalan, shaxsan meni shu universitet g'oyasiga qo'shilishim haqida gapirsak, bu haqiqatdan haligi bo'sh joyda bo'lgani yo'q. Masalan, Korzinka umuman hamma bizani korxonalar ichida ta'lim dasturlari bor. Ya'ni Korzinkada o'zida korxonani ichida doimiy trening va o'quv markazlari ishlab turibdi hozir. Mana malaka oshirish uchun, masalan, yangi kelgan xodimlarni masalan o'sha kasb-hunar asoslari bilan o'rgatish uchun u yerda juda ham jiddiy bu masalaga yondashilgan. Undan tashqari, masalan, o'rta ta'limda ham, masalan, bir xususiy bog'cha, maktablar o'sha nima deydi, ishlatishda bir harakat qilganmiz. Ular ham juda muvaffaqiyatli bo'lib kelgan bugungi kungacha. Masalan, Erudit International School degan bor o'rta maktab. Shu maktabda ham juda ham kuzatib, masalan, ko'p tajriba olganmiz. Endi bu Tim universitetga mening qo'shilishim bu o'ylaymanki bir tabiiy keyingi qadam bo'lgan. Men hali boshida ham aytdim, o'zimni endi ana nima deyiladi, prizvaniya degan narsa bor, odam ichida shu, agar men tadbirkor bo'lmaganimda kim bo'lardim deydi masalga. Men haqiqatan mana aytganingizdek tajriba, bilim bo'lishib yurasiz deb aytdingiz. Bu to'g'ri, nimagaki bu narsada meni o'zimga shunga layoqatligim bor. Juda ham, masalan, bir odam bir savol berganda nima deydi, juda batafsil javob berib, shu ana nima deydi, o'sha javobimdan odam qoniqishini yaxshi ko'raman. Masalan, mana endi uyda ham farzandlarimga ham, masalan, bir narsani tushunmasalik uchun turib, men o'ylayman, shu bir qandaydir shunaqa bir muallimlik ichimda bir qolib ketgan. Shuning uchun ham shu ishga qadam qo'ydim. Endi masalan, bu kichkina endi masalan shaxsiy bir plan, bir shaxsiy fikr bo'lsa ham, aytamanki, o'zi doim o'ylardim shu biznesdan, masalan, qandaydir haligi baribir biznes qandaydir qachondir ham undan bir nafaqaga deydimi, haligi nima deydi, iste'foga chiqadigan payt bo'lsa, o'shanda masalan nima deydi, biznesni topshirib, masalan, keyin bir haligi shuni bir rohatini ko'rib, nima ish qilardim deb o'zimga savol berganimda doim o'ylardimki, shu bir muallimlik qilardim yoki biror bir mavjud universitetga borib dars berardim degan fikrlar bo'lardi. Bu narsada tajribalarim boshlanganda ham bir necha yil ko'p universitetlarda ochiq darslar berib, mana hatto Westminster universitetida 2 yil anu muntazam dars modullarini olib bordim. Ya'ni chakana savdo marketingi bo'yicha
leksiyalar berib yurdim. Demak, har payshanba borib 2 soat shunaqa darsim bo'ldi. Ya'ni men aytamanki, shu ta'lim sohasiga meni o'zimni bir anaqa mehrim men mana universitetda ham shu bosh qo'shib shu hamkorlarimni ham shu orzularimni bir ro'yobga keltirish qandaydir chorasi deb bilaman. Rahmat. Rahmat kattakon. Hozir mana chat orqali yoshlarimiz bir savolni so'rashgan ekan. Pandemiya davrida mana ko'p webinarlar bo'ldi. Ustozlarimiz Infactor jamoasi tomonidan ham bir hamkorlikda forum bo'lib o'tirdi. Freelancerlik mavzusida ko'p yoshlarimizga mana aytilyapti, IT sohasiga bir anaqa o'rganing, shu sohada ishlay yaratishni boshlang, freelancerlik bilan shug'ullaning deb. Bu fikrlarga qanaqa qaraysiz? Qanaqa maslahat berasiz aynan shu sohada? Yoshlarga. Men o'ylaymanki, umuman masalan, mutaxassislik odam bir qandaydir narsani juda ham yaxshi bilib, shu sohaning mutaxassisi bo'lishi juda zarur. Endi lekin masalan, biz dasturchilik etaylik, masalan, IT sohasida mutaxassisli bo'lib, bugungi kunda o'zi masalan shu aytaylik internet yaratayotgan, masalan, onlayn tizimlar yaratayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanish kerak. Bunda masalan mana shunday imkoniyat borki, masalan, bir inson oldin masalan kelib, bir qattiqdir ham kasb hunar qilish uchun aytaylik masalan bir zavodda mutaxassis bo'lsa, zavodga borib ishlash kerak edi. Masalan, aytaylik qishloq xo'jalik mutaxassisi borib dalada qishloq xo'jaligiga borib ishlash kerak edi. Masalan, aytaylik bir aytaylik yaxshi doktor bo'lsa, u borib balnitsa, hali tibbiyot sohasi bo'lsa, masalan, u borardi o'sha kasalxonalarda yoki poliklinikalarda. Hozir onlayn masofalarni yaqinlashtiryapti. Bunda mana karantin sharoitida masalan bizani ofisda bir ishlaydigan xodimlarni 10% ham yo'q. Biz shuni mana oldin hech qachon o'zimizga bu narsa haqida hisobot bermasdik, lekin ofisimizdan 90% demak xodimlarimizni mutlaqo o'zi ishxonaga kelmasa ham ishi bitar ekan. Ishxonaga kelmasdan endi haligi nima deydi, bevosita qog'oz ubularni faylga joylash, boshqa haligi nima deydi, bir qo'limdan hujjatlarni haligi ishlaydigan odamlardan tashqari deyarli hammani, masalan, biror bir kichkina haligi bir muzokara yoki bir qandaydir maslahat kerak bo'lsa, bir-birimizga haligi Telegram gruppaga, Zoomga silka qilamiz, test yig'ilamiz, 2-3 ta masalani hal qilamiz, qaytanga o'sha ofisda bunchalik tez yig'ilmasdik. Ko'p jihatlardan o'zimizga shuni bilyapmizki, demak, qandaydir yangi imkoniyatlar bor. Ya'ni bu degani qandaydir bir sohani aytaylik ustasi bo'lsa, mutaxassisi bo'lsa, nafaqat IT yo dasturchi. Ya'ni o'zini kasb mahoratini masofada turib hozir bajarishi mumkin, majburiyatlarni bajarishi mumkin. Qaytanga men aytaman, mana shu men ham endi uyda qolib ishladim ko'p payt, mana hozir ham aytaylik agar juda bir zarurat bo'lmasa uydan chiqayotganim yo'q, lekin uyda ishlab qaytanga bir shunaqa imkoniyatlar ko'rdimki, ish unumliroq bo'lar ekan. Ya'ni ishxonaga borib kelish yo'q, masalan, abed shundoq anaqasida u ham masalan ishxonada bo'lsangiz, u ham bir masalada endi mana taqdiran abedga chiqishingiz kerak, ovqatlanib qaytib kelishingiz boshqa vaqt oladi. Bu yerda shu shundoq turasiz, bir ani qaytanga men o'yladimki, ani uyda ishlatish odamni ko'proq hali eksploatatsiya qilar ekanda o'z-o'zini bo'ladi-yu. Men yoshlarimizga aytdimki, masalan, qaysi soha bo'lsa, ayniqsa masalan IT dasturchilikda masalan talab juda katta. Shu sohalarni haqiqatan o'zlashtirsa, mana bugungi sharoitda masalan uydan chiqmasdan ham qandaydir hajmda ishlarni bajarib, masalan, daromad topish imkoniyatlari bor. Keyin yana bu narsa qanday imkoniyat beradi? Bu narsani talabi nafaqat vatanimiz chegaralari bilan cheklanib qolgan. Masalan,
odam o'zini mahoratini va talantini dunyo bozorida masalan hozir onlayn orqali nima deydi taklif berishi mumkin va aytamanki yaxshi dasturchilarga dunyo miqyosida ham juda talab katta. Men o'shaning uchun o'ylaymanki masalan haqiqatdan maslahat berardim ko'pchiligi hozir dasturchilikni o'rganish. Mana biz o'zimiz ham juda ham ko'p zakaz beramiz dasturchilarga buyurtma beramiz shu programmamiz ham bu yog'ini qilib ber masalan dunyoning har chekasida Belarusiyada, Rossiyada, Ukrainada, aytaylik Yevropada ana Turkiyada dasturchilar bor. Masalan, ularga buyurtma beramiz, ular ishlab yuboradi. O'sha buyurtmani bajargan soatiga sotbay pul oladi. Endi ochiqini aytaman, mana bizda SAP dasturchilari, mana ABAP programma tilida dasturchilar bo'lsa, mana hoziroq mana o'sha shaxsiy ijtimoiy aytaylik tarmoqlardagi varaqlarimga yozing iltimos. Masalan, ABAP dasturchilari bizga juda ham kerak. Masalan, biz bugungi kunda masalan o'sha chet eldagi shunaqa mutaxassislarga pul berib, buyurtma berib qo'yamiz. Endi puli ham masalan soatiga 30, 40, 50 evrogacha boradi. Ya'ni mana shunaqa dasturchilar uyida o'tirib shunaqa pul topishi mumkin. Rahmat kattakon. Demak, mana hozir Zoom orqali To'xtayev va Kamola degan qizimiz savol beraman deyaptilar. Kamolaxon, eshitdingizmi? To'xtayev va Kamola. Alo. Assalomu alaykum. Ovozingiz eshitilmayapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kamolaxon, gapiravering. Bilan bog'liq muammolar bo'lyapti shekilli. Aloqa sifati aniqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gapiring. Zafar aka, yaxshimisiz? To'g'risi sizni o'sha biznesingizga juda ham qiziqaman. Aloqa yaxshi bo'lmayapti. Kamolaxondan iltimos qilardi aloqani bir tekshirib olishlarini. Agar qarshi bo'lmasangiz, keyingi suhbatchiga o'tib turamiz. Timur Asadov. Yo'q, hozir bolani. Yo'q, o'zi ko'rsatib turibdi, ana shu qalasini qarang, siz yaxshi emas debchi. Qisil bo'ldi. Yurtimizda har xil chekkalardan ulanishyapti, shu sababdan ham bo'lsa kerak. Timur Asadov. Shu yerda lamul agar ola bersanglar. Sayyoraxon boraganlar Imom Assalomu alaykum hammaga. De normal. Savol beraman. Men Xorazm Anjon davlat universitetining talabasiman. Undan tashqari maktabda psixolog bo'lib ishlayman. Bundan tashqari yakka tartibdagi tadbirkorman. Savolim quyidagicha. Mana shu men tovar masalan, mahsulot sotishi bilan shug'ullanaman. Mana shu mahsulotni butun masalan O'zbekiston bo'yicha yoki chet elda ham targ'ib qilish uchun reklamani o'rni qay darajada yoki reklamadan ham kuchliroq targ'ib qilish uchun bironta omillar bormi? Shu savolimga javob bersangiz. Rahmat. Rahmat, savol yaxshi, Sayroxon. Demak, reklama va marketing to'g'risida gapirishgan bo'lsak, masalan, mahsulotimiz bor. Endi mahsulotni xaridorga tanitish, unga qandaydir
mahsulotni olishga undash yo'li masalan shu reklama deymiz. Reklama albatta reklamani o'rni juda katta, masalan, reklama haligi savdoni motori, hali reklama dvigatel targ'ovli degan savdo juda ham katta rolda, lekin men aytardimki, reklama umuman ya'ni xaridorga bu xarajat, ya'ni bu biznesning xarajatlaridan biri. Shu narsada endi uni yetkazishda ham rosa ilm, fikr va tadbirkorlik kerak. Qanday qilib kichikroq xaridorga kattaroq auditoriya yetkazish kerak? Qanday buni nafaqat auditoriya, shu aytaylik mahsulotga nima deydi, moyil auditoriyaga, mana shu ana nima deydi, biz aytamiz hali target auditorium deyiladi, hali tsilevoy auditoriyaga yetkazish, ya'ni shu narsa kerak bo'ladigan odamga. Masalan, aytaylik bir payt haligi har xil anaqalar bo'lardi, bir yumoristli kulib gapirardi kimdir, masalan hali qayda reklamasi reklama o'sha mos auditoriyaga berilishini o'ylash kerak. Hamma qilib hammaga yetish mumkin, lekin 10% aholi uchun kerak bo'lishi mumkin narsani 100% aholiga e'lon qilgan, bu to'xtalishgan. O'sha deylik shu potensial mijozlar kim? Uni aniqlaysiz. Keyin o'ziga savol berasiz, shu mijozlar qayerlarda ko'proq bo'ladi? Masalan, ayol kishilar bo'lsa, aytaylik, bu bitta narsa, masalan, ularni yosh ayollarmi, o'rta yosh ayollarmi, yoshi katta ayollar uchunmi, erkaklar uchunmi, yoki biror bir kasb egalari uchunmi, yoki biror bir hududda turuvchi odamlar uchunmi? Ya'ni shu jihatdan, demak, o'sha reklamangizni, ya'ni anaqasini, hududini aniq belgilab olishingiz kerak. O'sha yoshi bo'yicha, mutaxassisligi bo'yicha, masalan, anaqasi bo'yicha, qiziqishlari bo'yicha va hokazo. Ana o'shanda o'sha qaysi jamoaga sizni reklamangiz kerak bo'lsa, deyiladi, u jamoani qattiq tutmoq. Butun shaharga, masalan, reklamani anaqa tarqatib yuborish mumkin, lekin agar u narsa kelajakda faqat bir qandaydir bir tor doira insonlar uchun belgilangan mahsulot bo'lsa, bu albatta nima deydi, behuda ketkazilgan pul bo'ladi. Shuning uchun reklamada va mahsulotingiz haqida xabarni mijozlaringizga yetkazishda u ham bir katta bir tadbirkorlik, katta tadqiqot va katta mashg'ulot. Men o'ylayman, mana shu bir otlar aytgan bir gapi bor. Men aniq bilaman, umumiy reklamaga ketadigan sarf xarajatni kamida yarmi behuda ketgan pul. Endi uni qisqartirardim-u, lekin qaysi yarmligini bilmayman degan ekanda shu. Rahmat kattakon. Zafar aka, hozirgi bundan oldingi qizimiz savollarni chat orqali berib yuboribdilar. Assalomu alaykum Zafar aka. Tadbirkorlikda sherikchilik qanchalik qo'l keladi? Men shu savolni bir aniqroq qilib qo'shimcha qilardim. Juda ko'p yoshlarimiz, endi shaxsan men ham bir paytlar shunaqa bo'lganman, resurs kamligidan kimdir bilan sherik bo'lgisi keladi tadbirkorlikda. Mana siz tajribali tadbirkorsiz. Sherikchilikda tartib qanaqa bo'ladi? Nimalarga e'tibor berish kerak agar tadbirkorni sherik bilan boshlayotganda? Rahmat, juda yaxshi savol. Masalan, men aytaman, bu juda ham hammamiz darhaqiqat, masalan, bugungi kungacha shu narsa, masalan, o'zim uchun ham hali ochiq savol, chunki sherikchilikni juda yaxshi namunalari ham, masalan, bo'ladi, juda yomon namunalarini ham hayotda ko'rganmiz-da. Endi avvalambor men aytaman, yaxshi bizdacha shu zo'r narsa dinimiz bor-da.
nimizda juda ham ko'p savollarga javob bor. Masalan, agar ikkita sherik haqiqatdan halol, to'g'ri va masalan sidqidil bo'lsa, o'sha qilayotgan ishda Alloh subhanahu taoloning bir anaqasi borki, va'dasi shu sherikni uchinchisi o'zim bo'laman deganda, avvalambor men o'ylayman shu sheriklar bir ish qilayotganda haqiqatdan halollik, adolatlik eng asosiy omillari bo'lish kerak. Shu narsani ketsa, masalan, ikkala sherik hech qaysinisi bundan baraka ko'rmaydi, ikkala sherik talofat ko'radi. O'sha masalan sherikchilikda qilayotgan odam ichidan bir qandaydir ham ali g'iromli o'tayotgan bo'lsa, o'sha joyda o'ziga eslatsinki, hozir shu ishni qilsam, shu narsa undan katta bo'lib o'zimga talofat yetkazadi deb shuni eslab yurish kerak. Endi sherikchilik bu juda nozik ish baribir. Masalan, sheriklarni eng asosiy narsasi mafkurasi, dunyoqarashi mos bo'lishi kerak bir-biriga. Sherikchilik masalan qanday tushuntirsam bo'ladi? Biznesda sherikchilikchi xuddi bir oila qurishni ham solishtirsa bo'ladigan narsa. Nimaga? Chunki masalan biznes hamma biznesga o'zini bir farzandidek qarasa, sherikimdan qo'yotgan, demak bir kimdandir ham bir farzand ro'yobga keltiryapman. Mana o'shani tarbiyalashim kerak, o'stirishim kerak. Mana bu birinchi omil, ya'ni mafkura, dunyoqarash, fikrlashlarini bir-biriga aliga mos kelishi. Agar masalan mafkurasi har xil odamlar bo'lsa, ularni orasida sherikchilik juda qiyin. Chunki bir-birini tushuna olmaydi. Bir-birini gapirayotgan anaqalarini keltirayotgan nima deydi bir dalil yo qandaydir fikrlariga agar qo'shilmasa bu qiyin sherikchilik. Ikkinchi narsa sherikchilikda men o'ylayman juda ham muhimda kech boshlashdan oldin bo'lish kerak. Kim nimaga qaraydi sherikda? Masalan, hamma narsaga aralashaversa, to'g'risi bu qiyin. Rollarni bo'lib olish kerak, aniq. Masalan, boshqaruvga qaysi sherik qaraydi? U narsaga, demak, kelishildim boshidan, ikkinchisi aralashmaslik kerak. Bir odam aytaylik, mana xodimlar bor-ya korxonada. Bir sherik keladi, buni qil deydi, ikkinchi sherik kelib bekor etibdi, buni qil deydi, masalan, buni asosida nima qiladi? Butun xodimlar u korxonada aniqa keladi. Masalan, sherikchilikda rollarni taqsimlashdan tashqari, masalan, kim qanday qaror qila oladi shu korxonada? Buni ham aniq qilish, har birini vakolatini belgilash juda ham aniq. Bu ustida masalan, mana sherikchilik boshlayotganda ko'pida o'zimizda ham bo'lgan, ha, xo'y, mayli, nima bo'lar ekan, boshlaylik deyiladi, keyin kelishib olamiz deyiladi. Keyin kelishilish juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun men aytamanki, umuman mana sherikchilik boshlayotganda biz masalan bu narsalarga qandaydir juda ham rasmiyatchilik deb qaraymiz. Bu aytaylik, o'sha ta'sis shartnomasi degan hujjat bor. Bu ta'sis shartnomasi yoki korxona ustasi xuddiki bo'ladigan narsa, uni yozish kerak ekan korxona qilish uchun deb bironta bitta haligi yurist yoki bir tanishimizga aytamiz, "Sanda ustav bormi?" "Ha, bor" dedi. Masalan, kompyuterdan faqat ot familiyalarni o'zgartirib, pichatlab chiqarib, borib ro'yxatdan o'tkazamiz. Lekin masalan, shu hujjatlar asosida biz hayot va faoliyat kechiramiz. Shu hujjatlar asosida biz ertaga pul tikamiz. Shu hujjatlar asosida mehnatimizdan hayotimizni tikamiz va shu hujjatlar asosida ertaga foydani taqsimlashimiz kerak. Bu narsaga masalan haqiqatan be'tibor bo'lish kerak emas. Yana qaytib aytaman, dinimizda bor. Masalan, nima kelishuv bo'lsa ham u narsani guvohlarni kelishsa bor. Bu narsalarni masalan hayotimizdan kelib, qilgan xatolarimizdan o'ylasangiz, shu narsalarni qanchalik to'g'ri, adolatli ahkomligini ishonch hosil qilasiz. Endi mana o'sha xat hujjatlarni qilindi, hamma narsa qilindimi? Ana endi ularga rioya qilish ham kerak. Masalan, o'sha narsalarga kelishildimi, rioya qilish kerak. Va eng avvalambor albatta men o'ylaymanki, adolat, lekin uchinchi narsa aytaman, sheriklar bir-biriga nisbatan kechirimli va mehribon bo'lish kerak. Hammamiz insonmiz, hammamiz xato qila olamiz va tadbirkorlikda xato qilish masalan juda tabiiy narsa. Chunki tadbirkorlik bu yengillik yo'li degan. Yengillik yo'lda masalan
masalan hammamiz yurib chiqqan yo'limizda xato qilsak bildingmi deyishimiz mumkin. Lekin juda ham ko'p joylarda odam qaror qabul qilish kerak ba'zi narsalarni bilmay turib. Shuning natijasida qandaydir talofat yetish kerak, boshqa narsa yetish kerak. Shunda masalan ikkinchi sherik hammasini san qilding, o'qilding, bu qilding deb bir-birini hali qo'ymasdan kechirimli bo'lib, tushunib, shuni natijalarini, shundan kelayotgan salbiy natijalarni qanday bartaraf qilishda bir-biriga hali ko'mak berib, bir-biriga qo'llab-quvvatlab, yaxshi nima bo'lmaydi, bo'ladi bunaqa endi ana qildi, keyin gal xudo xolisa ana bilib oldik, endi boshqacha qilamiz deb hali sherik qo'llab-quvvatlash kerak. Keyin yana bir narsa gumon iymondan ayiradi. Sheriklarni juda ko'pini buzgan narsani bilaman, bu bir-birini gumonda saqlashi. Masalan, haqiqatdan gumonni nari turish kerak, gumondan ana qilish kerak. Bu gumon xuddi hali qurtning ichini kemirib, masalan, hali sheriklar bir-biriga yaxshi insonlarni hamma jihati to'g'ri bo'lgan, masalan, hozirgacha etib chiqqan omillarni qilib kelgan insonlar ham ertaga unaqa qilmaydi, unaqa qildi, unaqa qildi deb haligi didilamni ham o'zini haligi nima deydi, ichini quritib, keyin haligi shu sherikchilikda boshqada xato chiqadi. Sherikchilikning yaxshi taraflari bor. Qaysi taraflari? Bir insonni qandaydir bir o'zini qobiliyatlari bor, ikkinchi insonning qobiliyatlari bor. Agar bular haligidek sidqi dil, samimiy sherik bo'lsa-chi, ularni qobiliyatlari ko'payadi, ya'ni qo'shiladi. Ularning imkoniyatlari, masalan, ikkita odamning imkoniyati qo'shiladi. Ularni masalan, aytaylik, nafaqat mablag'lari, ya'ni shu anaqa fikr, g'oyalar qo'shiladi. Bu juda ham yaxshi narsa. Sherikchilik aslida yaxshi narsa, lekin qonun qoidalariga juda ham qat'iy rioya qilinishi kerak. Bu joyda haligi aytganimizdek, shu orqali haligi bir yaxshi odamlar bir-birimdan yomonlashib ketganlari ham bo'ladi. Bu yerda juda ham ehtiyotkorlik, samimiylik va haligi halollikka rioya qilish kerak. Ancha yaxshi faktorlarni sanab o'tdingiz. Rahmat Kotbekon. Suhrobjon Haydarov. Mirjalol ruxsat bersin, mana shu joyda bir savol, biroz yana qo'shimcha savol bor edi shu mavzu bo'yicha bo'lganligi uchun. Zafar aka, mana o'sha sherikchilikda mana siz aka-ukalarni yoki bir oila vakillarini sherikchiligiga mana siz bevosita o'zingiz biznes bor, lekin qayerda sizni so'ringiz, bu juda ham yaxshi ishlaydi. Bu omonlarda ham yoki sizni o'sha ijtimoiy tarmoqlarda qoldiradigan xabarlaringizda ham men kuzatib borganimda, ya'ni o'sha biznesingizni triggerlardan biri o'sha oila vakillaringiz ekanligini ta'kidlagansiz, lekin ayrim hollarda deylik, bu narsa ko'proq pand beradi bizning tadbirkorlarga va pand bergan holatlar bor. Shuning uchun ana shu holatlarda qanday qilish kerak? Ya'ni bir oila vakillari sherik bo'lganda bunga qanchalik amal qilish kerak? Bada qiyinchiligi bor, qo'shimcha qiyinchiligi bormi yo bu afzallik sifatida qarash kerak bu narsa? Men o'ylaymanki, oila vakillari birga bo'lganida afzalligi yaqqol, chunki masalan oila a'zolari haligi ishonch omili ancha kuchli bo'ladi. Oila a'zolarida bir-biriga nisbatan bu tarafdan bir yaxshi anaqasi bor, lekin albatta bu narsa juda ham xususiy, ya'ni har bir oilada uni munosabatlari, o'sha oila a'zolarini xarakterlari shu narsa, shu omillarga ham bog'liq. Masalan, meni aytaylik, misolimda aytsam, masalan, mana ukamdan biz birgalikda ishlab kelamiz, masalan, mana qachon edi, bir 99-yilmi 98-yildan beri masalan Korzinkani boshqarishida men ham o'zi to'g'risi ko'pchilik aytishadi, ja mana bemalol masalan anaqa mana uchrashuvlarga kelasiz, boshqa shuncha joyingiz ishlayapti, qana qilib. Masalan, men bilamanki, mana shu orqamda bir tog'dek bo'lib ukam turadi. Masalan, hozir biz bu yerda gaplashyapmiz, u hozir do'konlarni kundalik hayotida masalan ukamni roli juda ham katta. Shu jihatdan masalan biz endi to'g'risi bir yil umrbod ukam eng yaqin do'stim, sirdoshim, maslahatchim ham, haligi shunaqa nima deydi, bir jondan jon
tandan tanimizda endi o'shanga masalan bunaqa anaqa bo'lgan. Lekin albatta bu narsa bizani haligi holimizda bizlarga xos xususiyat. Ya'ni bu narsa hamma yerda bo'ladigan narsa emas. Bu haligi qarindosh urug'larni birga biznes qilishini aytganimdek ishonch doirasida bir-birimga baribir mafkurasi, fikri, g'oyasi yaqinlik tarafidan ham yaxshi deb o'ylayman. Ikkinchi narsa, masalan, ularni baribir masalan biznesdan tashqari o'ziga haligi bo'lgan bir oilaviy mehr oqibati ham bu yaxshi dalda bo'lishi mumkin. Bir-biriga o'sha kechirimli bo'la oladi, qarindoshlar baribir yaqin qarindoshlar bir-biriga shunaqa mehri bo'ladi. Silay rahmi bo'ladi, haligi bir adolati bo'ladi, unga bir narsani ilinish bo'ladi. Bu hammasi yaxshi narsa. Lekin og'ir tarafini men ko'rganimda haqiqatdan masalan aytaylik, ikkita sheri ishlamadi. Orada bir qandaydir nizo chiqib, shu ishdan tarqab ketdi deb qarasangiz, masalan agar oila a'zolarida bu bo'lsa, ularni masalan oilaviy munosabatlariga bu ta'sir qilib, ularni bu ya'ni biznes orqali biznes nizosi oilaviy o'tadigan deb qarasangiz, ana masalan shunaqa xatolarga men o'ylaymanki, oila a'zolaridan bo'lgan sheriklar boshqalarga nisbatan katta yo'qotish deb o'ylaymanda. Shuning uchun oila a'zolari hali aytgan omillarimga, hozir qaytargan omillarimga boshqalardan ko'ra ming karra ehtiyot bo'lib amal qilishi to'g'ri deb bilaman. Va lekin oila a'zolari orasida anaqa masalan bu narsani dalili ham ko'p. Bir men kitob o'qigandim shu oilaviy bizneslar haqida. Oilaviy biznes deganim oila a'zolari sherik bo'lgan bizneslar. Dunyo bo'yicha juda ham tarqalgan va dunyo bo'yicha shunaqa narsa ekanki, ya'ni begina sheriklar bo'lgan bizneslardan, masalan, xususiy bizneslar orasida, men aytmayman hali korporatsiyalar va hokazo, lekin xususiy bizneslarni qilinganda oilaviy bizneslarni qismi juda salmoqli ekan, ya'ni ko'proq ekan. Masalan, mana o'zi bilasizlar, masalan, bratya taki yoki masalan palonchi va sinaviya va hokazo, masalan ABC va Sons and Sons va hokazo brothers, u bu degan masalan firmalar juda ham ko'p, oilaviy bizneslar ko'p. Masalan mana hammamiz biladigan Mars kompaniyasi bu oilaviy biznes, masalan Walmart garchi aytaylik hozir nima deydi, birjada aksiyalar sotiladigan bo'lsa ham aksiyalarning juda katta qismi bir oila a'zolarida, ya'ni ular sherik, ya'ni o'sha Sam Waltonning avlodlari yoki masalan Johnson & Johnson kompaniyasi, bu masalan o'sha 5 ta 6 ta uka opa singillarni orasida anaqa sherikchilik. Bunda olib qarasangiz, bu kabi sherikchiliklarni misollari juda ko'p. Demak, oilaviy biznes qilishga men o'ylaymanki, umuman olganda imkoniyatlar yaxshi. Faqat haligi aytganimdagi ehtiyot bo'ladigan jihatlari ham ko'p, chunki men bilaman shu birga biznes qilib er xotin okukala haligi nima deydi, bir-biridan judolikka keltirgan hollar ham bor. Rahmat katta. Navoiy Jangir Timirov degan yigitimiz savollari bor ekan. Bundan tashqari studiyamizga O'zbekiston sadolasi, ularni ham studiyaga chaqirardik. Jahongir, savolingizni bemalol yo'llashingiz mumkin. Yaxshi. Yo'lingizni bildirmay turdik. Endi siz gapiring. Alo. Assalomu alaykum. Zafar aka, sizga savolim shundan iborat ediki, jahondagi qaysi biznes millar qiziqasi va hozirgi kunda kuzatib borasiz va faoliyatga sizga bir qanaqadir bir shior qo'yib olgansiz?
shular haqida gapirsangiz, keyin mana bu biznesga kirib keladigan yosh biznesmenlarga qanaqa tavsiya bera olasiz va mana bu chet eldan buyuk biznesmenlarni qanaqadir bir kitoblari yoki qo'llanmalarini tavsiya qila olasiz o'qishga? Javobingiz uchun oldindan rahmat. Men uchun agar masalan haligi biznes liderlar to'g'risida agar gapiradigan bo'lsak, masalan aytaylik salmi balki haligi oldingi anaqalarda men shunaqa anaqalarni yaxshi ko'ramanki, bu biznes liderlar ular dunyoni o'zgartirish, ular masalan xovos qilar, men shunaqa biznes liderlar masalan o'tmishdan olib qarasak, masalan men endi chakana savdoda bo'lsam, masalan Sam Waltonni olsak, masalan Sam Walton masalan bugungi kunda biz zamonaviy formatini yaratishda juda ham katta hissa qo'shgan odam, masalan butun chakana savdo tabiatini o'zgartira olgan inson. Masalan aytaylik Bill Gates aytsak, masalan Bill Gates masalan hozirgi kunda masalan umuman masalan kompyuter dasturlar, internet rivojlanishiga katta hissa qo'shgan odam. Mana albatta Wozniak aytishimiz mumkin, albatta Steve Jobs aytishimiz mumkin. Masalan bular qarang, nima deydi, bir olamshumul tadbirkor bo'lib hayot, insoniyat hayotida olamshumul o'zgarishlar yasagan. Mana bugungi kunda agar gapiradigan bo'lsak, mana Elon Musk umuman masalan jahonimizni, mafkurani masalan aytaylik, nafaqat mana raketa to'g'risida gapirishimiz mumkin, masalan elektromobillarini, masalan Tesla'ni. Undan oldin masalan elektromobillar bo'lgan, ular masalan 30-40 km tezlikda yurib yoki aytaylik 2 soatga chidaydigan boshqa. Endi masalan bu men uchun ixtirochi tadbirkorlar, masalan mana o'sha avvaldan gapirsak, masalan Thomas Edisonni aytishimiz mumkin, ixtirochi, ya'ni ilmi chuqur, olamshumul ixtirolar qilgan Arthur Bell masalan telefoniyani yaratgan va hokazo, shunday tadbirkorlar albatta anaqa. Buni orasida masalan Peter Thiel aytishimiz mumkin, buni orasida masalan ya'ni Mark Zuckerberg aytishimiz mumkin. Masalan qarang, qancha mana hozir men ochig'i otini bilmayman ixtirochisi kimligini, lekin Zoom ixtirochisi ham juda ham asqotdi masalan uni yaratgan ixtirosi. Mana shulardan o'rganishimiz kerak. Ya'ni mancha o'ylaymanki, shunaqa bir hamma masalan tadbirkorlarning har turi kim nima qilishidan qat'iy nazar juda ham kerak, lekin haligi odamlar oldin o'zi bilmagan hojatini topib, o'sha hojatni qondirgan tadbirkorlar albatta ular eng katta tadbirkorlar. Ular haqiqatdan har qancha ular bilan bir alayim ko'rib ulardan havas qilsa arziydi. Endi yosh tadbirkorlarga tilagim nimada bo'lardi? Bir narsa, hali qiyinchilik, qandaydir qarshilik, bu doim bo'ladigan narsa, o'zingizga ishonch yo'qotmanglar. Va yana aytardim, bir biringizga nisbatan aytsak, hammamiz bir birimizga, men o'ylayman bizning jamiyat uchun juda zarur narsa, xato qilishga imkoniyat berishimiz kerak, o'zimizga ham boshqalarga ham. Ya'ni masalan bizda bilmayman shu asrlar davomida bir shakllangan narsa bor, masalan kimdir xato qilib qo'ysa, boshqa qilsa yoki bir anaqa qilsa, o'shanga nima deydi, bir qandaydir qoqilgan, u undoq-mundoq qilib o'zimizdan tortamiz, yordam bermaymiz, iloji bo'lganicha masalan kechali muvaffaqiyatli bo'lib yurganida hamma haligi havas qilib yurgan odam biror bir haligi boshga qiyinchilik tushganda ko'pchilik o'zini tortib qoladi. Mana ko'p eshitamiz, ana endi do'stlikni haqiqiy qadriga yetdim, bir ishim yurishmaganda ko'rdim, kecha atrofimda kapalak bo'lib yurgan yuzlab odamlar birdaniga yo'q bo'lib qolar ekan degan gaplar bor. Masalan biza shu milliy anaqamizdan, axloqimizdan bu narsani chiqarib tashlashimiz kerak. Odamlar masalan, men aniq aytaman, mana xodimlarimda ham ko'rganman bu narsani, shu birga hamkorlarimda ham ko'rganman, haqiqatdan
xato qilib o'zini o'nglagan tadbirkorlar hali xatoga uchramay hali qoqilmagan tadbirkorlarga qaraganda ancha malakali bo'ladi, ancha usta bo'ladi, ancha ishini anaqasi bo'ladi. Shuning uchun anu ruscha bir maqol bor, zadnavo bitvo dux ni bitix dayot deyiladi. O'shaning uchun o'zimizga ham buni kechirishimiz kerak. Bir narsa qilib haligi shunaqa bo'lib qoldi, bunaqa ekanman, unaqa ekanman deb o'zimizni haligi o'zimizni ko'zimizdan oldi, bahoyimizdan tushirmasdan qaytanga ha men kamida yana bitta dars oldim, kamida yana bitta tajriba oldim deb qarash kerak bu narsaga. O'shaning uchun aytardim yoshlarga ham umuman jamiyatga sizlar masalan sizlarni avlodda shu narsa bo'lmasin. Mana Amerikada rivojlanishi mana juda ham kuchliligini boshqasini qarasanglar masalan men garchi uni juda ham hali tarafdor bo'lmasam ham mana Donald Trumpni aytaman 3 marta bankrot bo'lgan odam. 3 marta bankrot bo'lgan odam yana biznesda qayta tiklanib o'zini masalan hozir prezident bo'lyapti. Demak bu nima haqida gapiryapti? Bu aytilyaptiki jamiyat tadbirkorlarni xatolarini kechira oladi degan. Bu degani ya'ni odamlar shu narsa qiladi. Mana sizlar shunaqa avlod qursanglar oriyalarda tadbirkorlar juda ham ko'p bo'ladi. Odamlar chunki tadbirkorlikdan nima qo'rqadi? Xavf xatardan qo'rqadi. Voy deydi, ishim o'xshamasa, bankrot bo'lib qolsam, boshqa bo'lsa ertaga oyoqqa tura olarmikman deydi. Tadbirkorlarni o'zi bunda olib qarsangiz, dunyo miqyosida juda kichkina qismi haqiqatdan boshdan oyoq muvaffaqiyatli bo'ladi. Juda katta qismi, masalan, tadbirkorlik deb boshlayotgan odamlarning 95% bir yildan 3 yilgacha hali talofat ko'radi. Mana o'shanda masalan jamiyat, o'rtoqlar, oila qo'llab-quvvatlasa, o'shalar o'sha qiyinchiliklardan o'tib ketishi mumkin. Agar hamma qo'llab-quvvatlab aytuvdimu senga, bo'lmaydigan ish deudimu deb boshlashadi shunaqa bir atrofda o'tirib bo'ladi-yu. Ana u keyin to'g'ri men xato qilmadim, qo'yib bu tadbirkorlik menga emas ekan deb odam haligi aytaylik 90% ga pishirgan oshini tashab nima deydi qaytib ketishi mumkin. Shu maslahatim. Rahmat kattakon. Xabaringiz bor, pandemiya paytida Harvard Business Review o'sha jurnali biznesla biznes bo'yicha juda qator bir qator demak maslahatlarni berib borishdi. Shu paytda yozilgan edi, ya'ni inqiroz davrida nafaqat biznesda balkam o'sha xodimlarni boshqarishda ham bir qanaqadir qiyinchiliklar o'ziga qarash to'siqlar bo'ladi deb shu haqda fikringizni bilmoqchi edik. Umuman ikkala o'yinlarni Alisher Sotolayev bor aka, inqiroz davrida xodimlarni boshqarishda qanchalik qanaqa tavsiyalar berardingiz yoki qanaqa bu jarayon kechdi? Nafaqat biznesda balkam umuman davlat strukturasida ham deymizmi? Siz boshlay qolaman, og'zim qurib ketdi. Assalomu alaykum Zafar aka, shu uchrashuv qatnashchilari. Umuman olganda men hammaga mana shu vaqtinglarni ayamasdan mana shu uchrashuvga qatnashishga rozilik berganingizga va birinchi o'rinda Zafar aka sizga tashakkur bildiraman. Mirjalol, siz savolingizga keladigan bo'lsak, bu o'sha pandemiya vaqtida kadrlarni boshqarish degan savol bo'lsa, bu haqiqatan o'sha Harvard Business Review ni o'zining HBR ni yil davom